Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ochlikdan qizini sotgan ota. Abdurahmon asr namozidan so'ng qo'shnilaridan birini axlat idishga qo'lini solib, bir nimalar olib, uyiga olib kirib ketayotganini ko'rdi. Qo'shnisining bu holatidan dahshatga tushib, o'ziga o'zi: "Uning biror narsaga muhtojligi borki shunday qilyapti. Men esa qo'shnisi bo'la turib, buni bilmasam" deya o'zidan nadomat qildi. Ertasiga uning uyiga borib, holidan xabar olishga, qo'lidan kelgancha yordam berishga qaror qildi. Ertasiga qo'shnisinikiga bordi. Qo'shnisi uni juda yaxshi kutib oldi. Buni qarangki, uning uy sharoitlari hammasi joyida, boy insonligi ko'rinib turardi. Vo ajabo, gar shunday ekan, u hayron qolib, kuni kecha guvohi bo'lgan voqea haqida qo'shnisidan so'radi. Qo'shnisi: "Axlat idishda yeyish uchun yaroqli ovqatni ko'rib qoldim. Vaholanki, kimdir uni qadriga yetmay isrof qilib tashlab yuborgan. Menga esa bu yoqmadi. Men yegulikka nisbatan bunday qilinsa qattiq xafa bo'laman. Haligi axlat idishdan yaroqli qolganlarini ajratib terib oldim va bu taomni o'zi loyiq bo'lmagan tahqir joydan olib qo'ydim" dedi. So'ng so'zida davom etib: "Bundan ancha yillar oldin men bilan aynan mana shu yegulikka zor bo'lgan holimda ochlik musibati yetganda mudhish voqea yuz bergan. Sababi men o'zimda ochlikka qarshi kuch-quvvat topa olmaganman. Sabr qilish o'rniga o'limdan qo'rqqanman. Shundan so'ng har qanday yegulik bo'lmasin, uni qadriga yetishga o'rgandim. Isrof qilib qo'ymaslikka Robbimga duo qilardim." Oradan biroz sukunat o'tdi. "Eshting birodar, sizga qalbimning tub-tubida yotgan o'sha mudhish kunlarimni aytib beray", dedi-da gap boshladi. Oradan ancha yillar o'tdi. Makkada yashagan vaqtimda boshimga o'sha qashshoqlik musibati yetdi. O'shanda qo'limda na hunarim, na ishim bor edi. Ayolim va yolg'iz qizim bilan yashar edik. Ertalab chiqib ketar edim. Kimdir menga ishmi, ul-bul yumushmi taklif qilarmikin deb ko'cha kezardim. Ammo unday inson uchramagach, yana quruq qo'l bilan qaytardim. Uyda esa ayolim va qizcham meni biror yegulik olib kelarmikin deb intizor bo'lib kutishardi. Ammo doim aksi bo'lib chiqardi. Shu tarzda 3 kun o'tdi. Shu 3 kun davomida oshqozonga hech nima kirmadi. Ochlik og'ir musibat ekan. Bunday yashab bo'lmaydi. O'ylay, fikrlay boshladim. Birdan sog'lom odamning aqliga sig'maydigan bir yechim keldi xayolimga. Bunday vaqtda miyam yaxshi bilan yomonni farqiga bormaydigan bo'lib qolgan edi. Sekin ayolimga bu haqda so'z ocha boshladim. "Agar bu tarzda o'tiraversak, ochdan o'lib ketamiz-ku. Bu la'nati darddan faqat o'lib qutulish mumkin. Ammo men o'lishni ustiga-ustak, biz-ku bunga chidarmiz. Ammo qizimizni qara, u hali yosh, bunga sabri yetmaydi. Uni bu ketishda o'lib qolish hech gap emas. Menda bir fikr bor. Agar sen uni chiroyli qilib kiyintirsang, sochlarini silliq qilib tarasang, men uni qul bozoriga olib borib sotib kelardim. Qarabsanki, qo'limizga pul keladi. Yegulik sotib olamiz. Qizing ham yangi xo'jayinnikida och qolmaydi. Bahonada hammamiz tirik qolib, ochlik balosidan va bizga xavf solib turgan o'limdan qutulamiz" dedim. Ayolim nafasi bo'g'ziga kelib, tabiiyki, bunga qattiq qarshilik ko'rsata boshladi. Rad etdi. Men esa u rozi bo'lmaguncha u bilan tortishib janjallashar, ko'ndirishga harakat qilar edim va nihoyat qizimizni tayyorladi. Uni qul bozoriga olib keldim. Yonimizdan bir badaviy kishi o'tib qoldi. U qizimni ko'rib yoqtirib qoldi. Ammo yosh bo'lgani uchunmi, juda arzon narx aytdi. Men esa ozgina savdolashganday bo'lib, oxiri kumush tangada 12 riyolga kelishdik. Pulni olishim bilan tezda bozorga bordim va ochlikdan qutulish uchun bir savat xurmo sotib oldim. Ochlikning zo'rligidan oyoqda zo'rg'a turardim. Hatto qo'lim shu savatni ham ko'targisi kelmasdi. Pulim bor-ku deb bozordan bir hammol yolladim. So'ng
oldinga tushib, uyim tomon keta boshladim. Uyga yetib kelgach, ortimga qarasam, haligi ham mol yo'q. Tushunmadim, qani u, qayerga g'oyib bo'ldi? Ko'zdan yo'qoldi. Bo'lishi mumkin emas, tushunmay qoldim. Tezda ortimga qaytib uni qidira boshladim. Ming afsuski, topa olmadim. Essiz, essiz. So'ng o'zimga o'zim bo'lar ish bo'ldi. Endi bozorga borib, qolgan pulga boshqa xurmo sotib olaman deb qo'limni cho'ntagimga solganimni bilaman u, battar shokka tushib qola yozdim. Pulim yo'q. Nahotki tushirib qo'ygan bo'lsam, nafas yetishmasdi. Bo'g'zimga xuddi bir narsa tiqilib qolganday edi go'yo. Keyin haramga borishga qaror qildim. Endi tavof qilaman deb turgandim, birdan ko'zim Ka'bani tavof qilayotgan haligi badaviy va qizimga tushib qoldi. Shunda xayolimga yana jirkanch o'ylar kela boshladi. Bu safar endi badaviyni Makka'dan chiqishini kutib, uni o'ldirib, qizimni qaytarib olmoqchi bo'ldim. Qandayam dahshat. O'zim zo'rg'a turgan bo'lsam, uni o'ldirishga yo'l bo'lsin deyman-u, ammo qarorim qat'iy edi. Ammo tavof chog'ida uning ko'zlari mening ko'zlarim bilan to'qnash kelib qoldi. Ha, u meni ko'rib qoldi. Attang, hammasi chippakka chiqdi dedim o'zimga o'zim. U esa maqomning orqasida namoz o'qiy boshladi. Men esa uning orqasida o'qidim. Namoz tugagach, sekin qochmoqchi edim, u orqasiga qarab meni chaqirdi. Yoniga borgach, "Bu qiz senga kim bo'ladi?" dedi. Meni yolg'on gapirishga, uyaltirishga majbur qiladigan savol berdi. Qo'l ostimdagi joriyam dedim. Juda ham sezgir, farosatli kishi ekan. Darrov balki qizingdir deb tasdiqlash uchun qizimni o'zidan ham so'radi. So'ng so'zida davom etib, "Seni bunday jinoyat qilishinga nima majburladi? Ko'rib turibman, ataylab qilmagansan." Shunda o'zimdan o'zim uyalib ketib, Allohga qasamki, bizga faqirlik yetdi. Ahli oilam bilan 3 kun tuz totmadik. Chora topish haqida o'ylamay, aksincha o'limimdan qo'rqardim. Oxiri shu qizimni sotish fikriga keldim. Shoyatki, u bilan biz, sen bilan uning o'zi o'limdan qutulib qolsa degan xayol miyamda aylanaverardi. So'ng qo'limga pul tushdi. Lekin uni ham yo'qotib qo'ydim. U esa oliy janoblik qilib, qizingni ol va bu ishni aslo qaytara ko'rma. Hattoki o'lim yaqinlashib turgan bo'lsa ham, o'z farzandingdan bu yo'l bilan foydalanma. Chunki baribir guvohi bo'lganingdek foydasi yo'q, rizq ham yo'q. Eng to'g'ri yo'l, har qanday sharoitda bo'lsang ham, avval Allohga duo qil. Albatta Alloh mujib zotdir. So'ng hamyonini olib menga berdi. U yerda 30 riyol bor edi. Shunda bu sening va mening o'rtamizda. Uni ikkiga taqsimla va mening nasibamni qaytar dedi. Men esa o'zimda yo'q xursand bo'lib ketdim. Unga tashakkur bildirib, haqqiga duolar qildim. Allohning bizga qilgan fazli uchun hamd sanolar aytdim. So'ng qizimni olib bozorga bordik. Xurmo sotib olib uyga qaytdik. Buni qarangki, to'satdan haligi hammolni ko'rib qoldim. Va unga nido qilib chaqirdim va qayerlarda yuribsan deb gap boshlamasimdan u o'zida yo'q xursand bo'lib alhamdulillah nihoyat sizni topdim birodar bozorda odam ko'pligidan sizni yo'qotib qo'ydim zora bozorga qaytib qolarsiz deb kuta boshladim rizqingiz ekan Alloh bizni yana uchratdi mana oling omonatingiz dedi quvonch ustiga quvonch baraka ustiga baraka bo'lib uyga qaytdik Xurmolarni bo'shata boshlagan edim hamki, uning tagida o'sha, ha, o'sha 10 dirham yotar edi. Subhanalloh, tilim, qalbim tinmay hamdu sano aytaverardi. Shuni bildimki, har bir g'am ortida bir rohat bor. Bularni esa albatta Alloh taoloning qavli isbotlaydi. Shundan so'ng o'zimga o'zim Alloh bergan ne'mat va belgilab qo'ygan rizqiga shukr qilishga Taomni hech qachon axlatga tashlab yubormaslikka so'z berdim. Barchangizni Islomiy ma'ruzalar kanaliga taklif qilamiz. Bu kanalda siz Islom ulamolarining ma'ruzalaridan bahramand bo'lasiz. Kanalga obuna bo'ling
va diniy bilimingizni oshiring.